Assalomu alaykum qo'y qo'zi qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi toza arashan qo'zi qo'chqor, toza Hisor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga yakshanba, hammangizga dam olish kuni maroqli o'tsin deb bugungi videolarimizni boshlaymiz akalar. Haqiqiy arashan tozasidan boqaman degan akalarga uruqqa bir dona qo'chqorimiz kelgan, 4 ish. Haqiqiy go'zalidan kelgan akalar, liniyasi boridan. Qo'yga qo'ydi ko'rib o'zlaring baho beraverasizlar. Mana oldilari ham o'ta keng, yuzlarini ham qarang, mana oppoq qirjun, yungi nolga olingan, to'shlari keng. Gavdani ham ko'ryapsizlar, haqiqiy qo'chqor o'ta tayyor, juda tez xohlasa olib maza qilib boqasizlar. Liniya ham shirokiy, qo'y ham shirokiy akalar, xohlasa olib maza qilib qo'chqorga sovliqqa qo'shsalar tayyor narsa, juda yirik narsa. Xudo xohlasa olib maza qilib, uzunliklari ham, razrezlari ham haqiqiy go'zal. Ana akalar, pichilmaydi, tikka dumba, razrezlari joyida. Qo'chqorimiz toza arashan, taglari oppoq, liniyasi bor, garantiyali akalar. Xudo xohlasa olib maza qilib mana shuni boqib, xudo xohlasa O'zbekistonda ham sonini qancha ko'paysa hammamizga shunchalik yaxshi. Hammani xonadonida yuztalab, mingtalab anaqa qo'chqor sovliqlaridan bo'lsin akalar, Xudo xohlasa. Xo'p, qo'chqorimiz akalar bo'ylari, tishlari hammasini o'lchab ko'rsatib qo'yamiz. Ochib, xo'p, tishini ko'rsataylik birinchi oyatida. Tish akalar 2 tishdan 4 tishga yaqinda chiqdi mana. Xo'p, bo'ylari mana bu yerdan 95 santimetr akalar. Bu jungi yo'q, nolga olindi. Shu bugun oldirib tashladim. Jungi nolga olingan, razrezlari o'ta kelishgan. Qo'chqorni o'ta uzun, uzunligi ham mana xudo xohlasa. Pashti 1 metr, ozgina kam 1 metr mana. Pashti 1 metr chiqyapti ham, sal ozgina kam deb yuraylik. 95 dan baland, uzunligi 1 metr ekan. Xudo xohlasa olib maza qilib qo'yga qo'shib ko'paytiringlar akalar zotini mana. Haqiqiy go'zal arashanda akalar mana. Boqaman degan aka uka do'st birodarlarga jo'natib qo'yasizlar. Hop, buni narxi akalar $1000 dollarga beramiz. Dastlabki xizmatini yetkazib beramiz inshaalloh. Aloqa chiqaverasizlar, haqiqiy qo'ydi yirik variant akalar. Uzunligi ham, kengligi ham zo'r. Zapaskasini ham hozir ko'rsatib qo'yaman. Mana akalar, zapaskasi ham zo'r. Qarang. Zapaska o'ta katta hali bunda. Hozir buni kilasini ham 100 kiloni tepasida beraman. Hech bo'lmasa 110 kilo qo'ydi kilasi. 100 kilo, 100 plisga olaverasizlar, xudo xohlasa. $1000 dollarga akalar dastlabki xizmatini vodiy bo'ylab Toshkentgacha, Buxoro, Samarqandgacha ham yetkazib beramiz inshaalloh. Aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa qo'chqorimiz o'ta kelgan. Mayli. Xudo xohlasa akalar aloqa chiqaverasizlar. Mana o'shanda haqiqiy tozasidan, liniyasi boridan so'ragan aka ukalarga jo'natib qo'yasizlar. Aka yurgizchi ozgina. Qo'chqor haqiqiy yirik akalar. Rezali tozasidan. Inshaalloh aloqa chiqaverasizlar. Baq. Akalar aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa.